Assalomu alaykum do'stlar. Money Club kanaliga xush kelibsiz. Xo'sh akalar, bugungi roligimizda sizlar bilan birgalikda internetda sarmoyasiz pul ishlash mumkin bo'lgan yangi bir ajoyib saytni sizlarga ko'rsatib va tavsiya etib o'tmoqchiman do'stlar. Keyin akalar, videoni boshlashdan oldin bitta gap, iltimos o'tkazib yormasdan eshitinglar. Manda juda ham ko'p variantlar bor. Har xil anu saytlar, sarmoyali saytlar, hype proyektlar, finansiy proyektlar, finansiy piramidalar, stavkalar har xil. Unaqa variantlar men tiqilayotibdi. Jon akalar, iltimos, mendan shunaqa narsalarni iloji boricha so'ramanglar. Men kuzatyapman kommentariyalarni ko'pchiligini. Yozyapti, sarmoyali saytlarni, ko'p pul ishlaydigan saytlarni, yana bir balo saytlarni. Jon akalar. Unaqa saytlarda risk katta, tavakkal. Tavakkal narsa. Masalan, qo'yiladi pul, ertaga ishlashini yo ishlamasligi hech kim kafolat bermaydi. Yo'q bo'lib ketishi ham mumkin. Tushunyapsizmi? Orada men sizlarga yomon ko'rinib qolishim mumkin. Shuncha qo'yinglar akalar. Bunaqa narsalarni so'ramanglar, jon akalar. Iltimos sizlardan. Sarmoyasiz saytlar gap bo'lishi mumkin emas. Hech narsa ketmaydi bizadan. Umuman risk qilinmaydi, ishlanadi. Pul olinadi, to'g'ri, kam ishlanadi. Shunday bo'lsa ham, endi oz bo'lsa ham foyda akalar. Asosiysi risk yo'q, tavakkal yo'q. Mana shu narsa normal. Cho'ntakdan pul qo'yilmasa, men chiqaraman shunaqa saytlarni. Lekin ana finansiy hype pipelarni so'ramanglar, iltimos akalar, jon akalar. Mana tushuninglar. Ashlaga. Xo'p. Saytimiz nomi Unico deb atalar ekan. Bu saytda biz sarmoyasiz reklamalar ko'rib pul ishlashimiz mumkin bo'ladi. Sayt ish boshlaganiga akalar ko'p bo'lgani yo'q, yaqindagina ishni boshlagan. Adashmasam bir haftacha bo'lib qoldi, uzoq. Juda ham zo'r gap bo'lishi mumkin emas. Dizayni oddiy va tushunarli, akkuratni chizilgan. Menga juda ham yoqdi bu dizayn. Manzili video ostida bo'ladi. Saytga kirganimizdan so'ng yuqoridagi registratsiya bo'limiga o'tamiz va birinchi yo'lakka login yozamiz. Ikkinchi yo'lakka elektron pochta manzili, uchinchi yo'lakka saytdan foydalanishimiz uchun parol yozib, captchani terib, registratsiya tugmasi orqali saytdan ro'yxatdan o'tamiz bo'lsa. Xuddi shu tariqa saytdan ro'yxatdan o'tiladi. Juda ham oddiy va oson. Buning hech qanday qiyin joyi yo'q. Keyin bu yerga yuqoridagi login parolimizni yozib, captchani terib, avtorizatsiya tugmasini bosib, mana o'z ish joyimizga kiramiz. E'tibor beringlar. Chap tarafda surfing saytov, surfing multibooks, zadaniya, bonus bo'limlari mavjud. Birinchi surfing saytov degan joyga kiradigan bo'lsak, mana reklama chiqib turibdi. 30 soniya ko'rganimiz uchun 7 kopek berilar ekan do'stlar. Mana bu 20 soniya ko'rganimiz uchun 6 kopek berilar ekan. 10 soniya ko'rganimiz uchun 3 kopek berar ekan do'stlar. Ustiga bir marta bosamiz, mana Prosmotret sayt degan tugmani va pastda vaqt ketadi, mana kichkina ko'ryapsizlar. Mana shu vaqt tugamaguniga qadar shu bo'limda bo'lib turishimiz kerak bo'ladi. Albatta akalar, buni telefonda ham bajarish mumkin. Telefonda ishlasa bo'ladimi deb so'rashadi. Albatta akalar, muammo yo'q. Mana 4 ta yulduz chiqdi, 4 ni bosamiz. Всё. Rasmdagi yulduzlarni bu yerga sonini belgilaymiz. Bo'ldi do'sa. Xuddi shu tariqa saytda mana birinchi bo'lim surfing saytov bo'limida xuddi shu tariqa pul ishlashingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Saytdagi reklamalar har soatda yangilanib turadi do'stlar. Ya'ni har soatda yangi reklamalar chiqib turadi. Bemalol kirib ishlashingiz mumkin. Keyin ikkinchi bo'lim surfing multibooks degan joyga kiradigan bo'lsak do'stlar, bu yerda ham mana reklamalar bor. 20 soniya ko'rganimiz uchun e'tibor beringlar. 4 kopek berar ekan. Ustiga bir marta bosamiz va prosmotret sayt reklamadatelar chiqadi. Ustiga bosamiz va yuqorida vaqt ketadi bunda ham. Mana. Mana shu vaqt tugamaguniga qadar shu bo'limda bo'lib reklamani ko'rib turishimiz kerak bo'ladi. Bizdan talab qilinadigan asosiy narsa mana shu. Buni ham hech qanday qiyin joyi yo'q deb o'ylayman. Har doimgi surfing saytlarga o'xshagan oddiy joy bu ham. Oddiy sayt bo'lsa. E'tibor beringlar, vaqt tugadi. Vaqt tugagandan keyin esa dazditsiz akanchani timer. Timer akanchaniyasini kuting deyapti. Kutdik. Bu yerda mana shu joyda qanaqadir captcha chiqishi kerak. Ha, mana. Priority captcha.
Что есть на картинке? Расымда нема бар деяпты. Мен көрепкен нәрсе бу бірінші пой, нема, автобус ва кеманы көрепмен. Келесіні белгіладік. Все, мана, сайт посещение болды. Болды. Худды шу тарика, Surfing Multibooks болымыдан іштәшілен мүмкін. Кейінгі болым бу задания болымы акала. Иті бар берейлі. Мана бу болымге кередіген бусек, бұйырдайым турли туман заданиялар мавзуд. Заданиялар, нархларыға иті бар берейлі, нархлары турли ича. Bu zadaniyanın narxları onu qiyinligiga bog'liq. Zadaniya qanchalik qiyin bo'lsa, uni narxi ham yuqori bo'ladi. Mana e'tibor beringlar, 8 ta bet mana zadaniyalar bor, har xil mana, ko'ryapsizlar. O'tkazib, o'zingizga yoqqan zadaniyani ichiga kirib, mana o'qib chiqasizlar. Mana ustiga bossanglar, nima qilish kerakligi yozib chiqilgan. Zadaniyani bajarishga kirishishingiz mumkin bo'ladi. Ustiga bosasizlar va pristupить к выполнению tugmasini bosib, zadaniyani bajarishga kirishishingiz mumkin bo'ladi, do'stlar. Bu juda ham oddiy va bu ham va oson. Xohlovchilar bo'lsa, zadaniya bo'limidan sarmoyasiz pul ishlashingiz mumkin. Keyingi bo'lim bu bonus, do'stlar. Bu yerda mana e'tibor beringlar. Bannerga bir marta bosamiz va получить bonus degan tugma chiqdi. Bosamiz. Вы получили бонус, mana 3 копеек берилди. Har soatda bir marta kirib, bu yerdan ham bonus olib ishlashingiz mumkin, do'stlar. Shunaqa. Bu ham bir qo'shimcha bo'lim desak ham bo'ladi. Referralli degan joyga kiradigan bo'lsak, bu yerda referralna programma mavjud, do'stlar. Referralna programma mana o'qib chiqishingiz mumkin, partnership programma mana 5% dan ekan. 5% dan ishlashingiz mumkin ekan. Masalan, siz taklif qilgan odam saytda 100 rubl ishlasa, sizga avtomatik tarzda 5 rubl tashlab berilar ekan, do'stlar. Bu juda ham kam, boshqa saytlarga qaraganda to'g'risi shunday bo'lsa ham bor. Galochka uchun qo'yishgan menimcha. Bu yerda referralni silkangizni olib, bemalol taklif qilib, yanada ko'proq daromad olishingiz mumkin bo'ladi, do'stlar. Keyin yana bir gap. Akala, yukarıda sarmoya qilish joyi ham mavjud. Ha, bor sarmoya qilish joyi, lekin men buni tavsiya etmayman umuman. Daji o'ylab ham o'tirmanglar. Chunki boya aytganimdek, bu risk, bu tavakkal. Ertaga nima bo'lishini hech kim bilmaydi. O'ylamanglar, men hozir pul qo'yib, ashi cho'tki bo'lib, ashi yorib tashiman deb o'ylamanglar. Chunki bu risk narsa, tavakkal narsa. Pul qo'ymanglar, hech qachon cho'ntakdan pul qo'ymang akalar. Prosta sarmoyasiz ishlanglar surfing bo'limidan. Ishlab, sekin-sekin chiqarib olinglar, do'stlar. Xo'p, ishlagan pulingizni chiqarib olishingiz uchun mana Vyplata sredstva degan joyga kirasizlar. Bu yerga payer katalogingiz manzili va bu yerga chiqarib olmoqchi bo'lgan summangiz yoziladi. Akalar, chiqarib olish minimal summa saytda 1 rublni tashkil etadi. Hozir bu yerga payer katalogimiz manzilini nastroyka bo'limida saqlab qo'yishimiz kerak bo'ladi, do'stlar. Mana shu joyga yozamiz va сохранить tugmasini bosib saqlab qo'yamiz. Keyin выплата средства degan joydan mana pulimizni chiqarib olishimiz mumkin. Chiqarib olish minimal summa saytda 1 rublni tashkil etadi, do'stlar. Sayt yangi va hozirda 100% to'laydi. Saytni barcha tavsiya etib qolardim, do'stlar. Shu bugungi hozirgi qisqacha roligimiz mana shundan iborat edi. Proyekt haqida o'zingizni qiziqtirgan savollar yoki fikrlar bo'lsa, albatta video ostida izoh qoldirishingiz mumkin. Siz bilan har doimgidek Money Club kanali bo'ldi. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Joningiz sog' bo'lsin, boringizga shukr, do'stlar. Katta rahmat.